Mana muzi bilan ko'ksiylar keldi. Xuddi o'sha aka. Voy jigar, buni qarang, buni. Ko'ksiyning muzlari nima deyapti? Hammasi sizlar uchun-ku. Akalarimiz mazza qilib ko'ksi ichgani kelishgan ekan, o'sha muzlari bilan deb. Mana o'sha muzlari bilan o'sha ko'ksi. Ko'ryapsiz-a? Ustiga bunaqa muzdan bitta tashlab qo'yamiz. Ketdi. Birinchisi, mana muzlaridan shuni olamiz. Buni bu nima deyapti? Ko'ksi emas. Ichishdan boshqa narsaga yaramaydi, ichishdan. Ko'ryapsizmi? Voy voy voy. Xuddi o'sha joyiga mana o'sha. Ustiga mana bitta muzdan tashlab qo'yamiz. Ana o'sha ko'ksi, mana o'sha ko'ksi ketdi bo'lmasa. Voy voy voy, bunaqa issiq kunlarda faqat ko'ksi ketadi, ko'ksi. Aka, sizga. Bo'ldimi aka? Ochmasam yoqin ishtaha.